Mana shu o'rinda ozgina bir mulohaza qilib o'tish kerak bo'ladi. Agar ahli fazldan, olimlardan, ummatga xizmat qilgan yoshi ulug' insonlardan, fazl egalaridan biron bir xato sodir bo'ladigan bo'lsa, ularga qilinadigan muomala oddiy odamlarga qilgan muomaladaqa bo'lish kerak emas. Dinga xizmat qilgan, ummatga foydasi tekkan, ilmli bo'lgan odamlardan biror xato sodir bo'lsa, avvalgi qilgan xizmatlarini, fazlini unutmaslik kerakligini payg'ambarimiz mana shu ishda siz bilan bizga ta'lim beryapti. Bir domla bir so'zda xato qildi, bir fatvoda adashdi. Bitta qilgan xatosi bilan tillarimizga erk beramizda avvalgi qilgan hamma xizmatlarga ko'zimiz yumib turib, faqat yomonini gapiramiz. Agar ana shu adashgan domlani, agar adashgan bo'lsa, qilgan shu xatosi bilan qilgan xizmatini taroziga qo'yilsa, qaysi tomon og'ir keladi? Shuning uchun u fazl egalarini malomat qilishlikka, ularda ayblar, ularda nomusiga sal-sulsa kizishlikdan ehtiyot bo'laylik ukalar, akalar. Chunki ularni yoshiga yetamizmi? Ular qilgan ishni bir yarmini qila olamizmi? Tilimizni tiyaylik. Bir birodaringizdan xato o'tsa, sizni xafa qiladigan. Uni kechirib qo'yishlikka 100 ta sabab isteng. Ama ne bu koyandır, ne bu koyandır, şu için. 100 ta sabab topamazsız, 101. sabab topayın deyiler. Yani buralarını av kılıçlıkça, elbette yol topayın. Demek fazıl egelerge, ahli ilimlerge, ustazlarge, yaşı uluf, halkıge hizmeti sinyen adamlarge, kılınadigen muamele, hemme yakınmayken muamele bulmayın. Akulu kavli hada ve astagfirullah aleyhi ve lakum, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.